Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'zi tengi ayolni kelin qilgan ona istirobi. Meni kechir o'g'lim, o'l ersiramay. O'zingdan 20 yosh kichkinaga ham nazar tashlaysanmi, uyatsiz? Ko'zimga balog'day ko'rinib ketyapsan. Qariyib, o'zing tengi ayolni boshqalarga kelinim deb ko'rsatish azob ekan. Ko'kragimizga shamol tegishi bilan o'g'limni ajratib olaman. Oh, bolajonim, onang o'lsin o'g'lim. Nuridiydam, seni shunday kunlarga qoldirgan menman. Rossiya Federatsiyasida yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga. Bir necha yillik tajribaga ega Eurasia kompaniyasi sizlarga Moskva, Toshkent va Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishlarida qatnayotgan avtobus va mikroavtobus xizmatlaridan foydalanishingizni taklif etadi. Aytish joizki, xuddi shunga o'xshash xizmatlar internet tarmoqlarida ko'payib ketgan. Biz sizlarga taqdim etayotgan xizmatlar esa ishonchliligi va xodimlarining tajribaga egaligi bilan farq qiladi. Biz bilan bog'lanish uchun telefon raqamlarimiz ekraningizda mavjud. Kelishgan, ko'rkam yigit bir ayolning oldida boshini egib o'tirardi. Tanimaganlar ularni ona bola bo'lsa kerak deydi. Taniganlar esa boshini egib, qanday zamonlarga qoldik deb yoqa tutib o'tib ketyapti. Kim ular? Nega odamlar yoqa tutadi? Ayolning nozik karashmasi aslo yoshiga yarashmaydi. Yigit uning yonida ilojsizday o'tirgani sezilib turibdi. Ikkisining xatti-harakatini kuzatganlar ularning ona yo o'g'il emasligini darrov anglaydi. Ko'kragimizga shamol tegishi bilan o'g'limni ajratib olaman. Oh, bolajonim, onang o'lsin o'g'lim. Nuridiydam, seni shunday kunlarga qoldirgan menman. Otang vafot etgach, ro'zg'orni qo'limga ola olmadim. Sizlarni boshpanasiz qoldirdim. Bugun shunday ahvolga tushishlaringa men aybdorman. Yoningda o'zing tengi emas, onang tengi ayol o'tirganiga men aybdorman. Bunday kunlarni ko'rganimdan ko'ra o'lganim afzal. Meni kechiring dadasi, sizning vasiyatingizni amalga oshira olmadim. Bolalarimning ko'chada qolishiga men sababchi bo'ldim. Bechoralar ijarada yashashga qiynalib ketdi. Ularning ko'zlariga qarashga uyalaman. Nimalar qilib qo'ydim-a? Hammasiga no'noqligim sabab. Bir amallab maktabda ishlayotgan edim-ku. Hech narsa orttirmasam ham har qalay ro'zg'or o'tayotgan edi. Men ahmoq bir dugonamning gapiga kirib, yashab turgan uyimni sotdim. Biznes qilsam, boyib ketaman. Birdaniga ikki o'g'limga ikkita uy olaman deb o'yladim. Tejab tergab ishlatishdan charchab ketgan edim. Boriga shukr qilmadim dadasi. Bir kunning o'zida bor pulimdan ayrilib qoldim. Noqonuniy mollarni musodara qilishdi. Mening dod deb qolganimga birov ahamiyat qaratgani yo'q. Yig'laganim ham befoyda bo'ldi. Mollarimni ololmadim. Faqat bir qisminigina qaytardim. Biroq uning puli g'ijimlaganda kaftga sig'ardi xolos. Bolalarimning ko'zlariga qara olmadim. To'ng'ich qizim bilan o'g'lim institutda o'qirdi. Shartnoma pulini to'la olmay qoldim. Ikkisi ham meni deb o'qishini tashladi. Qolgan uchtasi kichkina edi. Nima bo'lganiga hali aqli yetmasdi. Mana shu voqeaga ham 7 yildan oshdi. Hamma baravariga ishlasa-da topganimizda baraka yo'q. Pullarimiz ijaraga ketardi. Bolalarim o'zimga o'xshab qiyinchilikka chiday olishmaydi. Nima qilib bo'lsa-da bu botqoqlikdan chiqib ketishni o'ylaydi. Lekin ilojsiz. Biz borayotgan yo'lning oxiri ko'rinmaydi. Bugun yana katta xatoga yo'l qo'yganimni tushunib turibman. Men farzandlarimga sabrni o'rgatmadim. Bu sinovli kunlarga o'zim sabr qila olmayapman-ku, farzandlarim qanday sabr qilsin? Qizlarimga boyning, o'g'limga davlatmand qizning qalbini zabt etishini maslahat berganimdan afsusdaman. Endigina 22 ga kirgan kichkina o'g'lim o'zidan 20 yosh katta ayolning yonida er bo'lib o'tirganini ko'rib, ich etimni ittirnayapti. Ammo ilojsizman. Shu ayolni deb ijara balosidan qutuldik. Xudo xohlasa, ko'kragimizga shamol tegishi bilan o'g'limni bu ayoldan ajratib olaman. U farzandimning tengi emas. O'l ersiramay, o'zingdan 20 yosh kichkinaga ham nazar tashlaysanmi, uyatsiz? Ko'zimga balodek ko'rinib ketyapsan. Qariyib, o'zing tengi ayolni boshqalarga kelinim deb ko'rsatish azob ekan. Oilasini
og'ir kunlardan olib chiqishni ko'ngliga tukkan o'g'il o'ylari. Onajon, ko'nglingizdan o'tayotganlarini tushunib turibman, lekin ilojsizman, nima qilay? Opamning yoshi 30 ga, akamning yoshi 28 ga kirib qoldi. Ikkisi ham bilimli edi, lekin biri qurilishda, biri tikuvchilik sexida ishlayapti. Bu adolatdan emas. Opamning husnini ko'rganlar hozir ham havas qiladi. Lekin umri shunday o'tib ketayotganiga achinganim uchun shunday qarorga keldim. Bu ayolning menga qanday nazari tushdi hayronman. Siz boy ayolni ilintirishimni astoydil istaganingiz uchundir ehtimol. Mana, oxingiz xudoga yetdi. Endi yig'lab nima qilasiz? Quvonmaysizmi onajon? Opamni uzatadigan bo'lib turibmiz. Mana shu ayol o'zining jiyaniga uni mo'ljallayapti. Chindan ham orzuingizdagidek boy xonadonning erkak kelini bo'lib o'tiradi. Bola xorijda o'qib kelgan ekan. Qizlarga umuman qaramaskan. Unga bundan ortiq baxt topishning iloji yo'q. Akamga ham badavlat xonadon qizi ko'zlangan. Men uni ko'rdim, oydekkina qiz ekan. Akam ham u qiz bilan uchrashdi. Qaynona qaynotasi bilan ham gaplashdi. Hammasi aniq hal bo'lgan. Sizga yaqin orada hammasini ma'lum qilamiz. Sal qaddimizni rostlaganimizdan keyin singillarimga ham yaxshi joylardan sovchi chiqishiga aminman. Faqat buning uchun ikki o'g'lingiz qurbon bo'lishi kerak. Nima qilibdi? Siz va opa singlimning halovati uchun men hamma narsaga tayyorman. Akam umr bo'yi uysiz va xotinsiz o'tgandan ko'ra aqli noqisga bo'lsa ham uylangani yaxshi. Bu ayol meni boshga ko'tarib yashaydi. Birorta qiz bunday qilmasligiga aqlim yetadi, oyijon. U hamma tomondan devor qo'yib chiqayotganini bilaman. Akamning va opamning hayoti buzilib ketmasligi uchun ham u bilan yashashimga to'g'ri keladi. Men sevgan qiz uyim yo'qligi uchun menga turmushga chiqishdan voz kechdi. Otasi ham bari bir rozi bo'lmasdi. Yuragimdagi g'alayonlarni birovga bildira olmadim. Hech kimga og'iz ochmadim. O'zimni qo'lga olishim qiyin bo'ldi. Men ishlaydigan restoranga shu ayol tashrif buyurdi-yu, hayotimiz o'zgarib ketdi. Bunday hashamatni tasavvur ham qila olmasdik, oyi. Men o'zimdan katta ayolga uylanganimdan xafa emasman. Chunki endi pulim ko'p. Puli davlati bor ayolni baxtli qilsam, savobga qolaman-ku, oyijon. Faqat siz yig'lamang. Otamning ruhi ozor chekmasin. Baxtdan masrur ayol ko'nglidagi gaplar. Bu yigitni ikki dunyoda ham qo'yib yubormayman. Men shu yigitga o'xshagan insoflisini uzoq izladim. Mana topdim ham. Biroq ko'nglimdagi g'ashlik tarqagani yo'q. Onasi meni yoqtirmayapti. Albatta yoqtirmaydi-da. Axir kelini qariyib o'zi tengi bo'lganidan keyin nima qilay? Shu yigitchani sevib qoldim. Uni yo'ldan urish xayolimda ham yo'q edi. Shunchaki gaplashmoqchi bo'ldim. Uning boshiga tushgan tashvishlardan men ham azob tortdim. Yosh bo'lishiga qaramay, ulg'ayib qolganini payqadim. U boshqa yigitlarga o'xshamaydi. To'g'ri, unga turmush qurish taklifini men berdim. Bu xudbinlik, bilaman, biroq baxtli yashashga mening ham haqqim bor-ku. Men shu yigitning tashvishlarini aritish uchun hamma narsaga tayyorman. Mendan pul olib, o'g'lini o'qitgan xolam har doim qarzdorligini aytib bir yig'lab olardi. Chunki men ketgan pullarimni so'ramaganman. Olamdan shu yigitning opasini o'qiyman deb 30 ga kirgan o'g'liga kelin qilishini iltimos qildim. U rayimni qaytarmadi. Qiz yigitga, yigit qizga ma'qul bo'ldi. Akasi ham yomon emas ekan. Uni amakimning qiziga uylantirish haqida o'yladim. Amakim suyunganidan bo'lajak kuyoviga mashina olib berdi. Akasining rangiga rang kirib qolibdi. Qizning biroz aqli kaltaligiga ahamiyat qaratayotgani ham yo'q. Uning o'zi boy xonadonning qiziga uylanish orzusida ekanini aytgandi. Mana niyatiga yetdi. U mendan minnatdorligini ham ko'ryapman. Singillarining ham bo'yi yetib qolgan. Ularni ham imkon topib yaxshi oilalarga kelin qilamiz. Shu yigitning kulib yurishi uchun hamma narsaga tayyorman. Biroq men bu yigitni ikki dunyoda ham o'zimdan uzoqlashtirmayman. Onasi hali hammasiga ko'nib qoladi. Besh taqdir, bir xato tufayli endi nimalarga giriftor bo'larkin? Besh farzand yo'lini topib, baxtli bo'lib ketarmikin? Hayot sinovlarga to'la. Ulardan sabr qilgangina o'tib ketishi mumkin.